Barcha streetlov darslari ikki asosiy g'oya ustiga qurilgan. O'quvchilar o'zaro muloqot qilish orqali o'z bilimlarini oshiradilar va o'quvchilar dars davomida murakkab aqliy mehnat talab qiladigan mashqlarni bajaradilar. Streetlov darslarini kuzatar ekansiz, bu asosiy g'oyalarni amalda ko'rishingiz mumkin. O'z pozitsiyangni egalla yoki fikrlar ko'lami mashg'uloti jamiyatdagi munozarali masalani taqdim etishdan boshlanadi va keyinchalik o'quvchilar bu masala xususida fikr yuritishlari kerak bo'ladi. O'quvchilar tayyor bo'lgach, ularga fikrlar ko'lamida o'z joyini egallashlari haqida ko'rsatma beriladi. Fikrlar ko'lamidagi pozitsiyalardan kelib chiqib, o'quvchilar o'z pozitsiyalarini asoslantiradilar va ularning pozitsiyalariga qo'shilmagan tomonning asoslarini diqqat bilan tinglaydilar. Shundan so'ng, o'quvchilar mashg'ulotga xulosa yasashdan oldin turli pozitsiyalarning keltirgan asoslarini muhokama va tahlil qilishadi. Ushbu mashg'ulotga tayyorgarlik ko'rish uchun birinchi navbatda bahsli ommaviy masala to'g'risida bir yoki bir nechta bayonotlarni tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda odamlar qaysi munozarali mavzular haqida gaplashmoqda? Ushbu bayonotlarni yaratish uchun quyidagi maslahatlarni ko'rib chiqing. Teran fikrli odamlar bahslashadigan, o'quvchilar uchun qiziqarli bo'lgan va qarama-qarshi, shuningdek o'rta mavqega ega pozitsiyalardan iborat narsalarga qaratilgan qisqa bayonot yarating. Ushbu videoning oxirida biz bahsli bayonotlarga ba'zi misollar keltirilgan manbalarning ro'yxatini keltirib o'tamiz. O'zingizning bahsli bayonotingizni tayyorlaganingizdan so'ng, sinfni qarama-qarshi tomonlarga bo'luvchi belgilar bilan jihozlash kerak. Mashg'ulotni talabalar bilan boshlash uchun barcha bosqichlar va jarayonlarni ko'rib chiqing. Ta'kidlash joizki, belgilar fikrlar ko'lamining eng so'nggi qirrasini ko'rsatadi. O'quvchilar o'zlarining fikrlaridan kelib chiqib, fikrlar ko'lamining istalgan nuqtasiga borib turishlari mumkin. Demak, bolalar, hozir sizlarga bir bayonotni o'qib beraman va sizlar ushbu bayonot haqida o'z fikrlaringizni shakllantirasiz. Shundan so'ng, mazkur chiziq bo'ylab o'z joyingizni egallaysiz. O'quvchilar o'z fikrlaridan kelib chiqib, fikrlar ko'lamida joy egallaganlaridan so'ng, ulardan o'z fikrlarini qo'llab-quvvatlash uchun asos keltirish so'raladi. Har qanday mashg'ulot uchun oldindan tegishli qonun-qoidalarni o'rnatib olgan ma'quldir. O'z pozitsiyangni egalla mashg'uloti uchun quyidagi qoidalarni tavsiya etamiz. Va garchi bu zarur qoida bo'lmasa ham, o'quvchilarga o'z pozitsiyangni egalla mashg'ulotida to'g'ri yoki noto'g'ri javoblar bo'lmasligini tushuntirib o'tish maqsadga muvofiqdir. Keling endi bu mashg'ulot qanday amalga oshirilishini ko'rsak. Dastlab darsni olib boruvchi o'quvchilar qo'shilishi yoki qo'shilmasligi mumkin bo'lgan bahsli bayonotni o'qib eshittiradi. Masalan, agar siz to'la qo'shilaman desangiz, mana bu belgi ostida turishingiz kerak yoki biror bir o'rtaliqdagi joyda. Agar siz qaysi joyni egallashni bilmayman desangiz, bu ikki belgining o'rtasida turishingiz mumkin. Men sizga bayonotni o'qib eshittiraman va keyin sizdan bu haqda o'ylab ko'rishingizni so'rab qolaman. Hozircha o'rningizdan turishingiz va o'z joyingizni egallashingiz shart emas. O'z joyingizda qoling va ichingizda o'ylang. Bir-biringiz bilan muhokama qilmang. Qaysi joyni egallashingiz haqida o'ylang, lekin o'rningizdan turmang. Demak, hukumat ijtimoiy tarmoqda chop etilishi mumkin bo'lgan narsalarni cheklaydigan qonun ishlab chiqishi kerak. So'ng, darsni olib boruvchi o'quvchilardan o'z fikrlari haqida o'ylashni va fikrlar ko'lamida o'z fikrlariga mutanosib bo'lgan joyni egallashlarini so'raydi. Joylar egallangandan so'ng, o'quvchilar yonlarida turgan o'quvchilar bilan o'z pozitsiyasi uchun asoslarni baham ko'rishlari kerak. Joylar egallangandan so'ng, o'quvchilar yonlarida turgan o'quvchilar bilan o'z pozitsiyasi uchun asoslarini baham ko'rishlari kerak bo'ladi. O'quvchilar o'z asoslari bilan o'rtoqlashayotgan paytda, yaxshi darsni olib boruvchi sinf bo'ylab yurgancha
o'quvchilarning fikrlarini tinglaydi va ularga o'zaro fikrlar ko'lamida o'rnini aniqlashtirishga yordam beradi. O'quvchilar o'zaro asoslari bilan almashganlaridan so'ng, darsni olib boruvchi ulardan o'z pozitsiyalariga oid asoslarini butun sinfga taqdim etishlarini so'raydi. Imkoni bo'lsa, darsni olib boruvchi ularning asoslarini yozib olishi kerak. A'lochi guruhlar uchun o'qituvchi o'quvchilardan o'z pozitsiyalariga qarshi tomonning qaysi asoslari ishonchliroq chiqqanligi haqida so'rashi mumkin. Mazkur paytda o'quvchilar butun sinfga taqdim etilgan pozitsiyalarning mazmuni hamda asoslarini muhokama qilishlari kerak. Bu yerda darsni olib boruvchi uchun bir nechta tanlov mavjud. O'quvchilarga ularning dalillari yoki muammo to'g'risidagi qiyinroq savollar berilishi, mashqni yana bir munozarali jamoat masalasi bo'yicha yangi bayonot bilan takrorlash, o'quvchilardan o'z joylariga qaytib xulosa qilishlari so'ralishi mumkin. Darsni tamomlashdan oldin mashg'ulot haqida tegishli xulosa qilish muhimdir. O'quvchilar o'z joylariga qaytadilar va darslarni olib boruvchi o'quvchilarning dars mavzusi va o'z fikrlari haqida o'ylashi uchun bir nechta savollar beradi. O'z pozitsiyangni egallash mashg'uloti uchun darsni olib boruvchi munozara paytida ilgari flipchartga yozilgan dalillardan foydalandi va o'quvchilardan har ikki tomonning eng ishonchli dalillari haqida so'radi. Darsni olib boruvchi, shuningdek, o'quvchilardan ushbu mashg'ulot munozaralari ijtimoiy masalalarni muhokama qilish uchun yaxshi usul ekanligi yoki emasligi va mashg'ulotdan olingan qaysi saboq sinfdan tashqarida hayotda foydalanish mumkinligi haqida so'radi. Qaysi dalillar sizga ishonchli bo'lib tuyuldi yoki o'z pozitsiyangiz haqida qayta o'ylab ko'rishga majbur qildi? Ushbu usul mavzuga kirish qilishda yoki aksincha mavzu bo'yicha munozarani xulosalashda ishlatilishi mumkin. Bundan tashqari, siz o'quvchilarga sinf mashg'ulotlarini bajarishdan oldin mavzu bo'yicha biroz izlanish olib borishini iltimos qilishingiz mumkin. Streetlaw o'z pozitsiyangni egallash mashg'uloti uchun o'quv materiallarini ishlab chiqqan. Ushbu materiallar Streetlaw veb-saytida mavjud.